Xo'p, hurmat talabalar, boshlaymiz biz mana zaps qilayotganimizda. Mana PowerPoint oynasida slaydlarni obyektda tozalab, masalan, tayyor obyektlar o'zimiz obyekt qo'yishimiz uchun ilk oddiy stack menyusida masalan, rysunok qo'ymoqchimiz. Oddiy rysunok qo'yadigan bo'lsak, rasm. Asosiy kompyuterda operatsion rasmlari C diskda, Windows papkasida, undan webga kirsak, web papkada, mana wallpaperda sana oddiy sveti, rata sveti rasmni olib qo'yamiz. Ekranga bitta oddiy rasm qo'ydik. Bu kompyuterda o'zi bor rasmdan qo'ydik. Endi stavkada rysunok va internet, ya'ni internetdan rasm olib qo'yish ham mumkin. Izobrazil internet qilib qo'ysak ham bo'ladi. Mana internetimiz yoniq bo'lganda rasmlar chiqadi, har xil ko'rinishdagi. Masalan, qushlar, qushlarni olsak mana Bing bazasidan qidiryapti, ko'ryapsiz. Anaqadir bitta qush tanlaylik. Masalan, shuni tanlab, sayt qilsak, o'sha qush mana ekranga qo'yiladi. Bu ham bitta obyekt joylashtirish. Oddiy obyekt joylashtirdik. Ikkita obyekt joylashtirdik va yana nima qo'ysak bo'ladi? Cinemok degan nimamiz bor, uskunamiz bor. Ha? Hamma yaqinda. Yonimizdagi remont qurilish bo'lyapti. Sekin-sekin. Voy, video olyapti. Buni qo'ymoqchi edi YouTube'ga. Chiroyli qilib. Mayli. Nima bo'lgan taqdirda ham, xo'p, qaranglar. Boshqa oyna, yana xuddi shunaqa bitta Ctrl N qilib PowerPoint ochib qo'ydim. Alt tab qilib bunga qaytdim-da. Masalan, nima bo'ladi? Darigida o'sha vstavka menyusida deylik, tursini. Bunga qaytganimizda Cinemok ko'ryapsiz. Bu screenshot biz o'zimizni ekranda Cinemok qilar. Vereska ekran qilsak, nariga PowerPointimiz oynasi ochiladi, ekran xiralashdi 100%ga va shu bo'limni o'zini olib qo'yasiz. Izobrazilni bo'limini bunday olib, tanlab turib qo'ysak, mana shu obyekt qo'yildi. Ya'ni biz qayerdan qo'yganimiz? Qayerdan qo'yganimiz? Mana rasmlar qayerdan qo'ygan? Masalan, strelkani olamizda. Mana shu holatimizda shunda bunga tissak, mana bu nima bo'lyapti? Mana strelkani formatdan to'g'rilaymiz. Asak ko'rinishlari, asak kattaroq strelka qilib, bir tarafga qarasak, mana qalinliklarini kattalashtirsak bo'ladi, strelkani mana qalinroq qilib qo'ydik. Ya'ni bu rysunkidan mana rasm qo'yganimiz. Xuddi shu strelkani oddiy kopirovat ustayat qilsam ikkita bo'ladi-da. Bu yerga qo'yib, aynan buni bundan qo'yganimiz. Endi buni rangini oddiy strelkani rangini mana qizil qilib qo'ysak bo'ladi, masalan. Shu holatimizda. Mana shunaqa qilib slaydlar qilsiz bo'laveradi bemalol oddiy narsa. Bu bitta slaydimiz. Shu holatda qo'ysak bo'ladi. Endi buni o'zini, mana o'zini mana galochkaga qo'yamiz-da. Birta galochkali nimamiz bormi bizda? Instrumentimiz. Slaydlarga obyektlar joylash bo'lyapti. Shunaqa qilib qo'ysak bo'ladi. Xo'p, bu yerda galochkamiz yo'q, siniq chizig'imiz bormi? Siniq chizig'imiz bor, boshqa narsa yo'q. Ya'ni demoqchi edimki, o'zidan, masalan, o'ziga masalan, hozir bu mana obyektimiz Cinemok. Yana bitta Cinemok qilsak ham bo'laveradi. Ustavka Cinemok qildik, vereska ekran qilsak, mana bu yerda qanaqadir bunday qildik-a. Masalan, shuni qirqib oldik, illustratsiya qismini qirqib oldik. Bu yerga qo'ysak, bu nimadan qirqib olingan bo'lyapti? Oddiy mana rasmdan bitta yana strelkadan kopirovat ustayat qilsak, bu nimada bundan kelyapti. Ya'ni Cinemok qilganimda shu obyektni shunaqa qirqib oldim. Endi shu holatda qirqib oldim. Bu o'rgatgani. O'rgatgani qilsak bo'ladi. Endi Push Shift